السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ شباب الله قندس يا أخشم سلر قد توصلين أمام بلا سواق بلا أستاذ شباب الله بقول كيف فيديو مز رس زور فيديو بلاده وفيديو نتاع آخر قطعة كوريلر رس زور فيديو بلاده كوبلر منن سؤال سرشته تدار بسانجا كوينغلرده أو بازارلرده رخلر قندقام كوبلر شو سؤال ده منن سرشته فيديومز عزيزان شبلر سعودي عربستانجا نرخلر قندقام إلى عزيزان شبلر برنشة فيديومز باشادي از تورگان جایمز عزیزان شبله مدینه منوران این کتا بازاره بو بازارگه نمسته استسیز بار ایچگه اوقاتتن تشقره بو جایگه نمسته استماخ چمسیز بار خاصتن بو بازارگه ایزده این کوب کوینک ساتلده بگیر مدینه منوران این کتا کوینک ساتیدگان بازاره حاضرش جایگه کرب سلرگه به تفصیل همه سنه سلرگه نرخلار قندقم هنچه ریال چلرده همه سنه سلرگه برامز گریلر شو دکان قیلر پر قواتلیک دکان تقریبا منی مولم دیلده بو دکان دات مجمع قرات قیلر مجمع قرات یازب قویگن اینده کرب سلرگه ماش جایده ایچنه هم اصلا سلرگه گوزت چخمه کتک نایزلر کری اپس ماش بازارگه رسه کت بازار ایزلر ماشاءالله تبارک الله آدملرم رسه کب کگن ایزلر بو بازارگه کگن سببم بز نسرار آگانیم کگن دی ویگه بز نسرار کرگه دی یعنی کوینه کشنقم نسرار اهل عزیزلر این کوب شو بازارگه کلشده نسا کتا بازار کرسیز همه نسا دفعسیز یعنی کرسیز استماغن نسیز یا مال چخور است یعنی شون چا کتا بازار ماشاءالله خیلی عزیزلر ماشاءالله تبارک الله نسا کتا بازار هر نسا بار ایچیگه کوی نگستی اسمه هر نسا بار ماشاءالله تبارک الله نسا کتا بازار ما بخور وسهید مزهید اشتفات لده ماشاءالله Hozir ko'ynak olish uchun ikkinchi qavatga chiqishimiz kerak. Qaylar, mashallah, tabarakalloh. Katta qism ayollarni. Bunaqa ko'ynaklari, mashallah, tabarakalloh. Ne azizlar, bir katta qism hammasi ayollarniki ekan. Mashallah, tabarakalloh. Har xil ko'ynaklar bor. Nima istasangiz bor azizlar, albatta. Mashallah, tabarakalloh. Ha, Samad, nima qilyapsiz? Hozir inshaalloh sizlarga mana qa ko'ynaklarni narxlarini aytgani kelyapmiz. U keyin o'zimizga ba'zi narsa olgani kelyapmiz. Mashallah, yomon katta suq ham, Samad. Eng katta suq Madina Munavvarada. Bir narsasi bor, ovqat istasangiz bor, yosh bolalarda o'ynaydigan narsasini istasangiz bor. Mashallah. Hammasi bor. Eyvoh. Hozir yo'qotib qo'ydik azizlar, erkaklar joyi katta deb. Bilmasa xotinlar tarafiga kelib qolamiz. Kattaligidan mashallah. Mashallah, rasa katta suq. Alhamdulillah, azizlar, erkaklar joyini oxirim topib oldik. Hozir ko'ynaklar oqtargan ketyapsiz, ha? Mana yaxshimapti, ko'p. Ha. Mana bu yaxshimapti. Mana endi erkaklarga kiryapsiz. Mashallah. Ayollar qism komil, rasa katta qism, hammasi erkaklar. Kelinglar, sizlarga erkaklarni ko'ynaklardan ham misol beraylik. 33 rol ekan. 33 rol, masalan, qancha bo'ladi? 10 dollarmi? 9 dollar. 9 dollar, ha. Qani komitetlarga yozib qo'yinglar, arzaydimi? Ko'p yaxshi. 10 dollarga. Ha. Eyvo, mashallah. Mana boshqa xillar ham bor ekan. Sovg'a. Ha, mo sovg'alardiki. Bu qancha ekan? 41 riyal. 41 riyal. 41 riyal 15 dollarmi? 12 dollar. 12 dollar. Ha, mashallah. Maqsad yozib qo'yasizlar sizlar. Qani arzaydimi, arzimaydimi? Mo masalan, misol, qancha ekan bu? Chiroyli ekan, mashallah. 41 12 dollar. 12 dollar, ha? Mashallah. Har xil shunday 40 dan to 50, 60 gacha yetish ekan. Ular 39 riyal ekan. Mashallah, yaxshi ekan. Yoki sodda ekan. Sodda. 40 riyol ekan taqriban. Har ranglari ham bor. Ha, mashallah. Yillar endi sizlarga oq ko'ynaklarni ko'rsatay. Sizlarga. Hatto oq ko'ynaklarga keldik. Haligi arablarni ko'ynagini oldiga keldik. Qaylar 65 riyol ekan. Mashallah. Lekin qalin ekan, ha? Haligi qishdiki. Mashallah. Har xil mayda bolalarniki ham bor ekan, qaylar. Mashallah. Sizlar qaylar, mana uxlaydigan Ha, mo o'yinda uxlaydigan ko'ynak. Qancha ekan bu? 22 riyal, mashallah, o'rtam ekan. 22 riyal, mashallah. 7 dollar. 7 dollar. 6 dollar. Ha, mashallah. İşte qism komil, har xil bor ekan. Oq ko'ynakni ko'raylik azizlar. Mana bu har xil ko'ynaklar bor ekan. Mashallah. Hatto erkaklarga haligi uxlaydigan ko'ynaklar bular qalin ekan. Mashallah. 81 riyal ekan. Har xil arablarda ko'ynak bor. Mashallah, bitta shumoqlar ham qayerda?
ماشاء الله. لا اخ كوينك تكوريلك اخ كوينك اختار يابل. بالمعلومية عزلر معنا ولر اماراتي كوينكلر. ما عندي كورسلين. لين يا اماراتي يا كويت كيكن. وكين عرب لك سعودي عرب السانك. معنا عندي كلادة. اما امارات لانك. حتى مونسكي ميدة. ما عندي ازون اب كلادة. جو فرق بار. اماراتي باللم سعودي عرب السانك. كوينكلر دسلر كوستي. عزلر اخ كوينكلر. سعودي عرب السانك. اخ كوينكلر. مثال نرخلان كوريلك. 63 لرا كان. اوزان كان. ما شاء الله. 63 lira yaxşı ikən izlər. Təqribən izlər 60-dən to 120-ə qədər yetişədi, həmsat? Var, tipəsən var. Ha, 150-kən yetişədi. Qaylar, maddə asil var. Hər xil köynəklər var, maşallah, təbarakallah. Yəni, həmsat indi jaketlər qə? Getdi, yenə sən hocamız biz ərəbiyyəm itəri, qıda deyib yürüb. Yəni, jaketlər də görəyirik. Bizlər cins iştanlərə gəldik. Qaylar, hər xil iştanlər var, həkəm, həttə, maşallah. Qəni, vəttə, nərxilərini görəyirik. Kətərin ki, 65 lira yaxşı, ha? Yaxşı. 85 məsə? Yox, 65. 65 lira ki, maşallah. 65 lira, yəni 65 lira sənə 17-16 dollar. Maşallah, maşallah. Ha, mə addı sadə sən barakan. Qancə ikən bu? 57 ikən. Ondan qırar zaraq, maşallah. 57, yəni 10 dollar. Maşallah. O arxı. Aha, deyək sadə məndə nə aymaqan. 65 ekan maşallah. Aşın elxa ekan 17 dollar ekan. 50 lira. Mo 50 lira ekan. Yani 49 lira ekan. Yani 50 lira desemiz bo'ladi bu. Lekin sodda de nima kelsa bo'ladi. Yengilroq shaqa ham kelsa bo'lar ekan. Maşallah. Yaxshi ekan. Maqsad azizlar qism komil hammasi ishton ekan bat. U tomon ko'ynaklar, bu tomon hammasi ishtonlar ekan maşallah. Matta riyodi ya. Əligə top oynayıram. Ha, oddi ki. İndi 33 lira. Maşallah. 10 dollardan ham kam. Ha, maşallah. 9 dollar. Ha, maşallah, təbarakallah. Mana indi iştanları xalas qıldıq. Jaketlər qismiga kirdik. O qismdə oxtar vergandik. Maşallah. Hər xil jaketlər kəpdi. Qiyməti ham bor, ozanı ham bor. Hər xili bor ekan, ha? Maşallah. Hər xili bor ekan, mənda ham. O çıxır ekan. Lakin indi yox ekan, nima qul yox ekan. Qancha ekan? 186 riyal. Yaxshi ekan, qalin ekan. Zo'r. Qalin ekan, ha? Mashallah. Javdasi aliyda. Matta ham bu manavi. Yomon qalin ekan, ha? Yo'lida. Chiroy ekan, ha? Shaxsiya. Qancha ekan? 282 riyal faqat. Ya'ni taxminan 100 dollar azizlar. 100 dollar emas, 80 dollar. 80 dollar, ha. Bu mayda bolalarniki ham bor ekan, matta mashallah. Matta ham jaketlar bor ekan, chiroyli ekan mashallah. Har xili bor ekan. Bu qism hammasi jaketlar ekan, mashallah. Keyin azizlar ko'plar xiyol qilishadiki, Madina Munavvara atsan. Munavvara oddiy xiyol qilishadi. Masalan, hozir odamlar tashqaridan kelgan vaqtga to'g'ri haramga tushib, faqat haramni ko'rishadi. Faqat haramni ko'rishadi. Keyin hariga yotadigan joylarni ko'rishadi. Mehmonxonani ko'rishadi. Mehmonxonani ko'rishadi. Masalan, Madinaning ichida ko'rishmaydi. Tashqarini ko'rishmagan. Eyvoh. Tashqari azizlar juda ham boshqacha. Ya'ni Yevropaga ham o'tgan desangiz ham bo'lar edi. Eyvoh. Rasa chiroyli joy. Chiroyli joylar rasa ko'p. Mana shunday ishtib qoldim azizlar, ko'plar yo'l qilishaki Madina Munavvara tuproqday joy. Ya'ni faqat haram bor. Haramdan tashqari chiqsangiz hech narsa yo'q deb yo'l qilishakan. Lekin azizlar, bu joylarni ham sizlarga video qilaman inshaalloh. Ko'rasizlar Madina Munavvara rasa chiroyli joy. Hozir endi tepa chiqyapmiz. Tepaga rasa chiroyli joy bor. O'ynaydigan joylar bor. Yosh bolalarning joylari. Al-ab deymiz. Eyvoh. Al-ab al-marah. Eyvoh, alam marah degan bir joy bor. Mana shuni sizlarga ko'rsatamiz. Qaylar azizlar, mashalloh tabarakalloh, rasa katta suq. Mana 3-chi qavatga chiqdik. Au 4-chi qavat. Aytamasi, hatto ham katta do'konlar bor ekan. Xosatan o'yinlar ko'p ekan, mashallah. Va daraxtlar, va gullar ham bor ekan. Mashallah. Asa chiroyli joy. Mana qism hammasi mayda bolalarda o'ynaydigan joylari. Mashallah. Qaylar. Asa katta joy qaylar. Mashallah. Qaylar har xil nimalar bor ekan, o'yinlar bor ekan, mashallah. Asa katta joy. Mashallah, har xil o'yinlar bor ekan, ovqatlar ham bor ekan. Tumki ovqat sotasi ovqatlar ham yeysa, ovqatlar ham bor ekan, orqaydir. Bunda ham o'yinlar ham, mashallah. Muhab soat. Asa zo'r, ha? Mashallah. Endi chiqib ketamiz. Hatto ovqatlar ekan. Ha, mashallah. Hatta gollar bor ekan. U uyda narsalari shu qavatga bor ekan. Qaylar uyda narsalari. Mashallah.
يعني خلاصة أنا إجدار هم أنا ستوفى سبتكيسيس مما يستسيس بور ما شاء الله هم أنا سبور ما شاء الله أزرين ده كتابس بسم الله mana azizlar soqdan chiqdik. Yoqmadi azizlar, chiroyli ko'ynaklar bor, yoqmadi lekin. Hey, o'g'ani chiqqandim. Sizlarni ham hey, billamga aynatiray dedim. O'zi ko'p chiroyliklar bor, biz lekin yaxshi ko'rganimiz bizga baravar kelmayapti. Ha. O'kin bizga yoqqanlari ham yo'q ekan azizlar. Bitta narxlari ham yaxshi ekan, ha? Narxlari ko'p yaxshi. Mashallah tabarakalloh. To'tam taqriban 12 bo'lib ketdi. O'kin bir ma'lumotni aytib qo'yay sizlarga. Do'konlar ham azizlar kechasi soat 12 ga bikitadi. Asrdan keyin ochishadi, 12 ga bikitishadi. Endi azizlar shu joylarga aynalib chiqdik. Sizlarga shu joylarda narxlarini ham ko'rsatay dedik. Azizlar videomiz oxiriga yetdik. Agar bu video sizlarga yoqgan bo'lsa, like berasizlar, kanalimizga obuna bo'lasizlar. Keladigan videomizda ko'rishganimizcha. Assalomu alaykum.